Romeo va Julietta haqida gaplashamiz. Montekiylar va Capulettilar oilasidan bo'lgan mana shu ikkita yosh oxirida vafot etadi. Ajoyib tragediya. Montekiylar va Capulettilar bir-biriga qarshi bo'lgan qavm azaldan qarshi. Lekin nimaga qarshi ekanligi asarda umuman ko'rsatib o'tilmagan. Bu ikki yosh bir-birini sevadi, ularning qavmlari esa qarshi chiqadi, urushlar bo'ladi, akasini o'ldirib qo'yadi. Keyinchalik biri o'zini o'ldiradi, ikkinchisi bo'lsa bunga chidolmay, u ham o'zini o'ldiradi. Birinchisi ichgani sababli qayta tiriladi, qarasa o'lib yotibdi, u ham o'ldiradi va oxir-oqibat nima haqida? Jamiyat qarshi chiqqan ikkita yoshning xohishlari amalga oshmadi va bu narsaga hammasiga aybdor jamiyat. Dramaturgiyaga oladigan bo'lsak, ikkita ijobiy qahramon protagonist, ularning ajdodlari antagonist, bularga qarshi chiqayotgan hisoblanyapti. Bu asardagi qurbonlar esa ikki sevishgan, pok sevgi va yosh qalblar. Kelinglar tanganing ikkinchi tarafini ko'ramiz. Savol: bular aslida necha yoshida? ChatGPTdan so'radim bu narsani. Xo'p, asarda aniq aytilgan Julietta 13 yosh. Xo'p, meni ham esimda aynan Erkin Vohidov tarjimasida shunaqa joyi bor ediki, enaga Juliettaga qarab, sen endigina atiga 13 bahorni qarshi olding degan joyi bor edi, agar adashmayotgan bo'lsam. Lekin soni aniq esimda. 13 yosh edi. Romeoniki ko'rsatilmagan, taxminan 16-17 yosh edi. 16-17 yosh edi, 18 emas. Shekspir shunda jamiyatga quloq solmaslik va tuyg'ular bilan ish yuritish kerak. Jamiyat bu narsada aybdor deb romantizmni qo'z ichiga olib, romantizm orqali haqiqiy aybni bekitib, boshqalarga to'nkab qo'yyaptimi? Yoki Shekspir boshqa narsa demoqchimidi? Men tushunishim bo'yicha biz noto'g'ri tushunyapmiz. Shekspir esa nikohdan oldingi sevgi, tuyg'ular, hissiyotlarga ishonmaslik kerak va ularga aldanib qolmaslik kerak. Bu esa mana shunday fojiani, qurbonlikka tragediyani keltirib chiqaradi demoqchidir balki. Romantizm shunaqa kuchli, jabrdiyda pozitsiyasiga har kimni, har qanday salbiy qahramonni jabrdiyda pozitsiyasiga qo'yib, ozgina ko'z yosh to'kib, unga romantizm qo'shadigan bo'lsangiz, siz vahshiy deb biladigan har qanday personaj ijobiy qahramonga aylanib qoladi va unga rahmingiz kelgandan qolganlar salbiy qahramon pozitsiyasiga tushib qoladi. Bilmadim, balki keyinchalik Romeo va Julietta asari ham o'zgarib bizga mana shunday ko'rinishda kelgandirki, Shekspir esa boshqa narsa haqida gapirmoqchi bo'lgan. Yaxshi bo'lmoq qo'yamiz-da shunaqa.